ta'mirlash, boshqa ko'p anaqalar bor. Men bu ijtimoiy soha masalalari bo'yicha so'zni hozir O'zbekiston Respublikasi bosh vazirining o'rinbosari, ijtimoiy kompleksining rahbari Musayev Behzod Anvarovichga beraman. Marhamat. Faollarga qisqacha ma'lumot bersangiz. Assalomu alaykum, hurmatli Abdulmajid, hurmatli So'xlik faollar. Avvalambor katta rahmat muhtaram yurtboshimizga, mana hammamizni kechadan boshlab shu yerga yuborib, bu yerda bo'lgan muammolarni o'rganishga hammamizni safarbar qildi. Birinchi navbatda nimani aytmoqchiman? Ijtimoiy sohada sog'liqni saqlashdan boshladik. Shu tuman bolnitsasiga tashrif buyurdik. Tuman bolnitsasini mana investitsiya dasturida qurilgan yangi binolari bor. Yana qurilayotgan binosi bor, 25 kishilik infeksion bo'limi. Tabiiyki uni yakuniga yetkazamiz. Lekin eng katta muammo bolnitsani ichiga kirsak mazmunda bo'layapti. Operatsionniy bor, reanimatsionniy bor, kislorod yo'q. Qanday qilib ertaga bolnitsa ishlashi mumkin? Kislorod olish uchun Farg'onaga borib kelish kerak. Farg'onaga borib kelishligini bu so'xliklar bizdan ancha yaxshi biladi. Shuning uchun Abdulmajid shu yerda o'zida birinchi navbatda shu bir statsionar kislorod doimiy beradigan. Hozir kislorod balonlar qo'yib qo'ygan, u agniyapasni bittasi portlasa yarim bolnitsaga ta. Abdulmajid o'zlari kechqurun telefon qilib birma-bir qiladigan ishlarimizdan so'rab oldilar. Endi ularning ruxsatlari bilan ularga aytdik. Mana o'zingizlarga hozir yetkazamiz shu kabi qilinadigan ishlarimiz. Undan tashqari jihoz. Hammani bolnitsada kislorod balondan tashqari suv yo'q, ichimlik suvi yo'q, kanalizatsiya yo'q. Shularning hammasini albatta kiritishimiz kerak, so'xliklar davolanish uchun hamma imkoniyat yaratishga. Undan tashqari qishloq vrachlik punktlarini ham ziyorat qildik. U yerda ham birinchi qavatda atigi shu ikkitagina xonasi bor. Ikki qavatli bino, albatta u qishloq vrachlik punktini to'liq ta'mirdan chiqartiramiz va yana bitta iltimos qilamizki, u qishloq vrachlik punkti kamlik qiladi. Yonida yana bir yerni ajratishi, yana hokim bilan maslahatlashib, yana bitta yangi qishloq vrachlik punktini qurib berishi albatta dasturga qo'shamiz. Jihoz nuqtai nazaridan bolnitsaga sun'iy nafas beradigan apparat hozirgi kunda bir dona bor ekan, ikkinchisi yetishmaydi. O'sha bir dona ham Abdulmajid kelganingizda olib kelindi. Undan tashqari mana EKG apparatiga, 4 EKG apparatiga ehtiyoj bor bu yerda. Kichik xirurgik asboblar ham hammasi ishdan chiqqan, yangilash ko'zda tutamiz. Laboratoriya analiz to'g'ri qo'yish uchun bu yerda ishni amalga oshiramiz. Undan keyin sport majmuasiga bordik. Mana bu yerda Ravon shaharchasida butun shu bu yerda o'tirgan aktivlar bilishadi. Hamma katta tadbirlar o'tkazilar ekan. Lekin u yerda o'tkazilgan shu zinapoyasi va o'rindiqlari hammasi ishdan chiqqan. MCS ruxsat bermaydi, chunki u yerda o'tirsa qulab tushishi mumkin. Shuning uchun mana sport vazirligi bilan kelishib oldik. U yerda yangi o'sha stadionni ham to'g'irlashga hamda yangi o'sha ko'rinadigan tribuna deydi, tomosha qiladigan maydonchasini ham qilish uchun dasturga rejalashtirdik. Maktabgacha ta'lim muassasasida hozirgi kundagi qamrov darajasi 37%, Abdulmajid o'zingiz aytganingizdek, uni 53% ga chiqarmoqchimiz. Birinchi navbatda bu 11 ta maktabgacha ta'lim muassasalarini oilaviy ko'rinishda qilinadigan bo'lsa, bitta iltimos qilib dasturga kiritmoqchimiz. Yana bitta yangi maktabgacha ta'lim muassasasi qurilishi kerak. Shuning evaziga buni qamrab olish, bolalarni maktabgacha ta'limini qamrab olish ham kengayadi. Undan tashqari mana bu yerda bitta masalani ko'p ko'tarishdi. Juda fidoi ekan so'xliklar, men qoyil qoldim. Mana internet deydi. Biz hammamiz Qirg'izistonning internetdan foydalanamiz. Uzmobile yetib kelgan telefon aloqasi bor, internetga tortmayapti. Shuni Abdulmajid yordam bersangiz, internetini ham kuchini oshirib beradigan bo'lsak, endi u bo'yicha mana axborot texnologiyalari vazirimiz Sodiqov Shuhrat Muhammadjonovichga topshiriq berdik o'sha kuni. Chunki shu kuni o'zi uchrashuvda menga bu masalani qo'yishdi. Shuning uchun topshiriq berdik, mana zudlik bilan o'sha hamma mana 3 oy ichida hamma O'zbekistonda ishlaydigan mobil telefon kompaniyalarini o'zini baza stantsiyalarini bu yerda o'rnatilishi shart. Tushunarlimi? Vot, maxsus o'sha kerak bo'ladigan bo'lsa, o'sha nimadan Farg'onaning o'zidan to'g'ridan to'g'ri botga, so'xga, bot tepali, botda bemalol bunaqangi katta bemalol ko'rinsa bo'ladigan hali radarli mashta o'rnatadigan joylari bor. Bemalol o'rnatib, o'sha to'g'ridan to'g'ri internetni, shu katta tezlikda internetni oladigan qurilmani qo'yib, hamma botdagi maktablarni ulab chiqish kerak. Tushunarlimi? O'sha muhtaram prezidentimizni 5 ta tashabbuslari bo'yicha Sherzod Xotamovich 5 ta tashabbuslari bo'yicha mana bu yerda
boyagi sport nimamiz vazirligimiz bu yerda yopuq nima deydi sport inshooti qurilish masalasini shu kuni qo'yishdi. Bu yerda yigitlar, yoshlar shug'ullanishiga, sport bilan shug'ullanishiga biz hamma sharoitlarni yaratib berishimiz kerak. Shuning uchun o'sha muhtaram prezidentimiz aytganlardek o'sha ilgari surgan 5 ta tashabbus, shuning orasida kitobxonlik masalasi buni ham albatta hammasini inobatga olgan holda hurmatli Behzod Anvar siz boshchiligingizda shu mana shu guruh 5 ta tashabbus bo'yicha alohida dastur uni alohida dastur qilasizlar. Bu dasturdan tashqari ruxsat bersangiz endi biz ko'p tadbirlarni belgiladik Abdulmajid eng qiziqlarim bilan tanishtirib o'tsam ham albatta tanishtiring. Bu o'sha uchun keldik o'zimiz. Muhtaram prezidentimiz aytdilar. Mana xalqimga borib tushuntiringlar. Nima ishlarni biz bu yerda amalga oshirmoqchimiz endi va uni keyin borib siz kattakon o'ta har oyda borib uni hisobotini berib borasiz. Qolgan vazirliklar bilan degan topshiriqni berdi. Chunki ertaga muhtaram prezidentimizni qarorlarida nima masalalar aks ettirilishini biz hozir sizlar bilan bahonada maslahat qilyapmiz. To'g'rimi, noto'g'rimi? Hozir men keyin bularga so'z beraman. Qani nima yana taklifi bor? Mavjud sport inshootlari bor, lekin juda eskirib ketgan. Misol uchun So'x tumanidagi shu Avtobobru mahalla fuqarolar yig'inda Soqpol ko'chasidagi 5-uyda bu yerda qatnashayotganlar bilsa, joylashgan sobiq ijtimoiy, iqtisodiy va pedagogik kollej binosida hozirda faoliyat ko'rsatmayotgan yopiq sport zal binosi mavjud. Lekin u ta'mir talab. Uni ham ta'mirlanishini amalga oshiramiz. Siz ko'rib keting, hisob kitobini anaqasini berasiz i nima bilan bize keyin mablag'ni ajratib beramiz. Va eng asosiysi buni bitqizganimizdan keyin sport to'garagi bo'lish uchun rejalashtirdik. Barcha turdagi sport jihozlarini bu yerga yetkaziladi. Hurmatli abdulmajid. Undan tashqari mana shu hozir siz aytgandek 5 ta tashabbus doirasida Xushyor hamda Tul mahalla fuqarolar yig'inlarida joylashgan madaniyat markazlariga 250 o'ringa moslashtirilgan yangi bino qurish hamda foydalanishga topshirishni rejalashtirdik dasturda. Eng asosiysi yana bir narsa aytish kerak, maktab direktorlari bilan kecha gaplashganimizda bizda o'qitish ta'lim tojik tilida, lekin o'zbek tili bu yerda davlat tili sifatida o'rganiladi. Lekin davlat test markazi tomonidan qilinganda u o'zbek tilini ona tilidagi test asosida qilingani uchun aqlli bo'lgan, bilimi bo'lgan bolalar uchun ham sal qiyinchilik bo'lyapti deyishdi. Kecha sizga Abdulmajid topshiriqingiz asosida biz davlat test markazidan birgalikda ishlab shu yilgi testni o'zida tojik tilida, ya'ni tojik tilida o'qigan bolalar uchun tojik tilida test topshirishga imkoniyat yaratdi. Undan tashqari yana bitta narsaga katta rahmat aytishimiz kerak. Biz kecha hurmatli bosh vazirimizga 300 ta qo'shimcha shu o'qishga kirish uchun imkoniyat yaratishga oliy ta'lim muassasalariga ayniqsa So'x tumanida yashaydigan bitirayotgan bolalar uchun grantlar ajratish haqida iltimos qiladigan edik. Bugun hurmatli bosh vazirimiz kelib aytdilarki, 300 ta emas, muhtaram prezidentimiz 500 ta joy ajratdi deb topshirdi. Ta'lim bo'yicha kiritiladi, hozir qaror loyihasi ishlab chiqilyapti. Bunday kvota berish mo'ljalda yo'q edi, ochiqni aytishimiz kerak. Mana uni hozir qayta ishlab, hali qaror qo'l qo'yilmagan, hurmatli prezidentimizga qo'l qo'ydiramiz. Farg'onaning turli tuman universitetlarida kasbga bo'lgan e'tibor, misol uchun tibbiyot sohasida ham mutaxassis yetishmayapti, ta'lim sohasida mutaxassis yetishmayapti. O'qituvchilar oliy ma'lumotli kam. Ularning hammasini birma-bir bo'lib chiqamiz va shu kvota qo'shilib boriladi. Nafaqat Farg'onada bo'lish kerak. Boshqa hududlarni ham agar xohlaydiganlari bo'ladigan bo'lsa, hurmatli Behzod Anvarovich, bu 500 tani kerak bo'lsa boshqa hududlarga ham tatbiq qilish kerak. Tushundim, hisob kitobini qilamiz. Mana mahalla vaziri ham shu yerdalar. Rahmatiga birgalikda ko'rib chiqdik. Mana mahalla fuqarolar yig'inlarini ish faoliyatini umuman bu institutni to'g'ri yo'lga qo'yish uchun birinchi navbatda ularning binosi yo'q. Shu binolarni birgalikda hamma hisob kitobini qildik. O'z balansiga ega bo'lmagan 10 ta mahalla bor ekan. Ravon, Chashma, Zangiot, Xushyor, Sebzor, Istiqlol, Soqqor, Tul, Qalachi, G'aznov. Bu yerlarda yangi binolar qurishni rejalashtirdik.
Undan tashqari 9 ta mahallada ularning xizmat binolari o'z balansida bo'lgan, lekin juda qattiq ta'mir talab. Bu Navobod, Yangiariq, Hazratali, Sarkanda, Mulg'on, Demursat, Qizilqiyoq, Guliston, Lenbur mahalla fuqarolari yig'ini. Shuni rejalashtirib, bunga kerak bo'lgan tadbirkorlarni ham yollaymiz. Chunki hozir bu juda yaxshi ishlarni qilishyapti, davlat xususiy sherikchilik asosida mahalla institutini shakllantirishmoqda. Uni ham birgalikda hisob-kitob qilib amalga oshiramiz joyini belgilagan holatda. Bu yerda hozir qurilish ishlari ko'p joyda to'xtab qolgan joylari bor ekan. Mana bugun ham sizga hisob beruvdik. Bu majlisdan avval shu infeksionniy bo'lim nima uchun cho'zilmoqda? Chunki so'xlik tadbirkorlar uni amalga oshirmayapti-da, boshqa respublikadan boshqa hududdagi qurilish tashkilotlar yutgan. Hozir kunda mana pandemiya orqali kelib ketish katta muammo. Shuning uchun ruxsat bersangiz, shu qancha qurilishni rejalashtirgan bo'lsak, amalga oshiriladigan bo'lsak, shu yerdagi hurmatli deputatlar uni nazorat ostida so'xlik tadbirkor, so'xlik quruvchi tashkilotlarni o'ziga bersak, shunda boyagi qurilish materiallari arzonlashib olib kelingandan keyin bu yerdagi mana Rossiyada ishlab kelayotgan xalq ham ish bilan ta'minlangan bo'ladi. Hamda o'zligi ham ish bilan ta'minlanishadi, ham o'zligi nazorat ostida olib borishadi.